Assalomu alaykum, bizni kuzatib boradigan hurmatli YouTube kanal obunachilarimiz. Mana turbololli traktor so'raganlar, akaxonlarimiz uchun yangi turdagi traktorlarimiz kelgan. 196 modeldagi traktorimiz. Mana skelatimizdan Premo Efer orqali olib bormoqdamiz. Xo'p, balonlari Shiroki balondan. Skorislari 3 tali bo'ladi ekan mana. Biz ham endi ko'rib turibmiz bu traktorimizni. Yangi kelgan bu. Hali 100% terilgani yo'q. Frezalari beriladi. Akkumulyator pastavkalari juda ajoyib holda, statorli, farali. Mana shu holatda mana, yana frezalari, mana holatda narsalari bo'ladi. Hali 100% yig'ilgani yo'q. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bundan kattaroqlari ham kelgan. Mana bundan kattaroqlari, xo'p. To'rt balonli, vomli, vomsiz. Matablularimiz vomli so'raga akaxonlarimiz uchun Shiroki balonda 1115 motor degi vomli traktorimiz kelgan mana. Bular hali 100% bitgani yo'q. Yana bitib chiqqandan keyin do'konga yana bir videobzor qilib chiqarib o'tamiz bularimizni mana. Qizil rangda, yashil rangda kimga qanaqa rangidan kerak bo'lsa, xudo xolasi bor. Mana yig'ilganlarni qo'yib borib qo'yilgan. Hozir loyoniga ham boramiz mana. Xo'p, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun telefon ekranining pastki qismida bo'ladi. Uni ustiga mana, hop, gazona daselkalarimiz o'tiradigan. Kimga nechta kerak bo'lsa, optimal deganlarga optim narxida bor. Bemalol aloqada bo'laverasizlar. Supumpalarimiz hammasidan kelgan, xudo xolasa. Balonlarimiz mana, zubillarimiz uchun balonlarimiz ham dinkalarimiz, traktorlarimizni aytmasa ham bo'ladi. Juda ko'p, narxlari esa optim narxda mana. Supumpalarimiz, xudo xolasa. 1110 motorli, 1115 motorli. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, tugab bo'lmaydi, hammaga yetadi. Bemalol aloqada bo'laverasizlar. 1115, 1110 motorlarimiz kelgan. Supumpalarimiz, traktorlarimiz. Xudo xolasa bemalol aloqada bo'laverasizlar. To'rt balonli traktorlarimiz. Mana. Xudo xolasa optim narxlarda qilib beriladi hammaga. Bemalol aloqada bo'lib telefon qilaverasizlar. Mana yig'ilgan holatda bittasi. Qorong'ida yaxshi ko'rinmaydi. Yig'ilgan holatda mana shu holatda traktorimiz mana. Ada ham o'rtada ham juda ko'p. Prosta ko'rinmayapti xolos hozirga. Kimga qanaqa traktordan kerak bo'lsa, xudo xolasa bor. 15 talik, 13 talik, 7 talik matablular mana. Yana hammasi terilib chiqqandan keyin yana bir ko'rsatib o'tamiz. Hozircha shular yangiliklarimiz. Eslatib o'tamiz, mazkur Qo'qon shahrida joylashgan. Hop, qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqada bo'laverasizlar.